Ushbu video material faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. Bu yerdan tezroq qochish kerak. Yerga olovli asteroid kelyapti. Bu haykallar meni har xil sivilizatsiyaga olib boradi. Men tirik qolishim uchun. Menimcha Groxning sivilizatsiyasi yaxshi tanlov bo'lsa kerak. Xo'sh, bu yerda menimcha xavfsiz bo'lsam kerak. Bu yerda nima ham bo'lishi mumkin? Menimcha hech kim bu yerda meni qul qilmasa kerak. Grox bizni ancha yillardan beri qul qilib ishlatadi. Sen ham Groxga qul berasan. Borib bir shamollab kelay. Ey, bu yerda nimalar bo'lyapti? Bu nima? Parvardigorga sig'ining? Bo'lishi mumkin emas. Qani bir o'tirib eshitaychi. Avvalambor hammangizga kelganingiz uchun rahmat. Grox dohiyimizga shon-sharaflar bo'lsin. Menimcha bu qandaydir hazil bo'lsa kerak. Kim bu haykalga sig'inardi? Ey, nega hammangiz menga buni qarab qoldingiz? Bir nima dedimmi? O'zingni kim deb o'ylayapsan? Ey, nichivo себе, sizlarga nima bo'ldi? Bu yerdan yo'q qilib yuborish kerak. Mayli, bunisi nima bo'ldi endi? Kim bu tasqarani bu yerga o'rnatgan? Sen hozir meni o'g'limni haykalini tasqara dedingmi? Yo'q, men shunchaki hazillashdim. Meni o'g'limni haykali seni itaryaptimi, nima? Yo'q. Menga ortiqcha problema kerak emas. Sizning mana bu muskullaringiz juda ham katta ekan, mayli. Xo'sh, endi nima qilsam ekan? Hoy, men uchun ozgina xayriya qilib keta olmaysizmi? Meni oilam och. Yo'q, meni ortiqcha. Qani bu yoqqa kel, onangning gul gapi oxirigacha eshitmading. 3-maktab. Menimcha yaxshi maktabga o'xshaydi. Oy, sen darsga kech qolding. Darsdan keyin qolasan. Uzr. Xo'sh, qadrli o'quvchilar, sizlar bugun test topshirasizlar. Nazorat ishi bo'lib o'tadi. Agar testdan yiqilsangiz o'ylasizlar, ishimni buqimdan yomon ko'raman. Testga omad tilayman. Senga ham testga omad tilayman, la'nati. Tushunmadim. Men nima qildim sizga? Mayli. Xo'sh, qani ko'raylikchi nimalar bor ekan? Birinchi savol. Grox hukmdormi? Albatta yo'q. 69 qo'shilgan 420. Menimcha 500 bo'ladi. Ovozingni o'chir, hammaga xalaqit beryapsan. Ey Dina, agar sen 100 ta olmos topsang, Groxga qanchasini berasan? Hech qanchasini. Bu test oson ekan-ku. Mana oling, men testni bajara bo'ldim. Sen testdan yiqilding, endi sen jazolanasan. Xo'sh, bu qanday jazo ekan? Xo'sh, Groxning qishloqchasi normal ekan, lekin men bu yerdan ketishim kerak. Ey xudoyim, ertaga Grox soliq mavsumi, mening bir tiyin pulim yo'q. Men afsusdaman. Hoy, qani to'xtachi. Meni qishlog'imda sen nima qilyapsan? Grox, men hozirgina ketmoqchi bo'lib turibdim. Xo'p, mayli. Yo'q, sen endi shunchaki keta olmaysan. Sen endi meni qo'limga ishlaysan. Nima? Men tushunmadim. Sen nima meni qishloqqa deb o'ylayapsanmi? Hoy, server, ana o'lgurni qulog'ini bir ach. Tushunmadim, nima? Ey, nimalar bo'lyapti? Bu yana nimasi bo'ldi? Sen mana bu kontraktga qo'l qo'y va biz seni o'ldirmaymiz. Mayli, bir o'qib chiqsam maylimi? Yo'q. Mayli emas, bilib ketsin. Mana bu boshqa gap. Ertadan soliq mavsumi boshlanadi. Ammam buzog'iga o'xshab lallayib o'tirma. Lekin sen meni eshitib qo'y, men senga hayotga ishonmayman. Tushunmadim. Hozir nimalar bo'lib ketdi o'zi? Soliq to'lash uchun qayerdan pul olaman? Ey, men soliq to'lashim uchun qayerdan pul olishim kerak? Men bilaman qayerdan pul ishlashni. Mana orqamdan yur. Sen pulni mana shu yerdan topasan. Ey, meni kim deb o'ylayapsan? La'nati, menimcha mana shu yerni ko'rsatgan. Nalog uchun pulni shu yerdan topsam kerak. Na iloj, boshqa ilojim ham yo'q. Xo'sh, mana biz aholilar ishlaydigan g'orga kirib oldik. Endi ishni boshlasak ham bo'laveradi. Meni 7 uxlab tushimga ham kirmagan oddiy aholining ichiga qul bo'lish. Boshqa sivilizatsiyani tanlasam bo'lar ekan. Bir ozgina o'zimga kerakli narsalarni kovlab oldim. Jinursin, bu yerda rostdan ham aholi juda ham ko'p ekan. Hech o'ylamagandim buncha bo'ladi deb. Xo'sh, borib ishimni davom ettiray. Yel la'nati, ular nima qilyapti? Aholiga pistolet qayerdan kelib qoldi? Ey, meni kallamga bir g'oya keldi. Voy, qulvachcha, qani menga hamma olmoslaring ber, bo'lmasa boshingga mana shu kirka bilan urib o'ldiraman. Sen juda xato ish qilyapsan. Voy, sen isqircha, nega ishlamasdan bu ishlarni qilib yuribsan? Nima qilyapsan? Sen haligimisan, Grox bilan kontrakt tuzgan. Men uni o'qiganim ham yo'q. Sen qoidalarga qarshi ish qilyapsan. Oddiy aholini o'marish mumkin emas. Sen qoidaga qarshi ish qiling. Shuning uchun to'plagan hamma olmoslaringni menga ber. Ey, sen qoidaga vaqt tupurib qo'yding-ku. Menga kirkangni ham ber. Bilin, olib ketmagan faqat ko'timdagi ishtonim qoldi, eshak. Shunaqangi qattiq charchadim, o'zi kech tushibdi. Mayli, hammasi yaxshilikka. Ey, shoshmachi, menda yaxshi g'oya keldi. Xo'sh, sekingina kirib uni o'maraman. Bile. Yaxshidan mehnatga hamdam deylar. Mana qarg'a chichmasdan soliq mavsumi boshlandi. O'zimni kam ko'slarim uchun ham ozgina asrab qo'yishim kerak. Ertalabdan o'ng ko'tim qichiyapti, значит pul kiradi. Xo'sh, qani ko'ramiz. Menimcha Grox meni otib o'ldirmaydi. Xo'sh, qani ko'raylikchi. Qani kutaylikchi. Otib o'ldiryapti. Ey, rostdan ham otib o'ldirdi uni. Ey, endi u men tomonga kelyapti. Mayli, tinchlanamiz, o'zimizni bosamiz. Ichki xotirjamlik. Qani o'zing qo'lga ol. Grox, nima gap oshna? Mayli, salomlashdim deb o'ylayver. Soat necha bo'ldi bilasanmi?
Ha, albatta. Mana sen uchun anchagina yig'ib qo'yganim bor. Bu hammasimi? Negadir ishongim kelmayapti. Qani bir uyingni tekshirib chiqaychi. Mayli, bemalol. Agar yashirib qo'yganingni topib olsak, aniq o'ldiramiz seni. Mayli, men nimani ham yashirardim. Xo'p, mayli, senga ishondim. Invertaringda hech narsa yo'qmi? Yo'q, menda hech narsa yo'q. Mayli, lekin men har kuni kelaman sendan nalog olish uchun. Mayli, hali yana sen bilan ko'rishamiz. Mayli, deb bo'linglar. Yo'q, men bu bechorani kecha o'margan edim. Qani ketding? Menda pul juda ham ko'p. Qani bir eshikni ochchi. Labay Grox janoblari, mana soliqlar hammasi joyida. Ular shu yerda edi. Bekor shu ishni qildim-da. Sen podshohingni xafa qilding, bilasanmi? Yo'q, o'lay agar Grox janoblari, kecha hamma soliqlar shu yerda edi. U Chinursin rostdan ham uni o'ldirdi. Mayli, joy jannatda bo'lsin. Qani endi boshqatdan boshlaymiz kovlashni. Ey, yo, nima gap Grox? Qani qurbaqajon meni bugun bir xursand qilchi. Albatta, olaver, 100% hammasi seniki. Yashavor, sen meni hech qachon xafa qilmaysan. Ey, bu yerda nimalar bo'lyapti? Kirgin uchun rahmat, keyin ko'rishamiz. Oy, menga qara, sen nimalar sotyapsan? Men bir-biridan ajoyib kirkalar sotyapman. Ey, bular juda ham qimmat-ku. Hech ham qimmat emas. Ey, orqangga qara, otang senga sut olib keldi. Yo'q, rostdanmi? Otammi? Qayerda? Bu osongina bo'ldi. Jinursin, bu kirka vobshe dahshat ekan-ku. Ey, men qara, sen rostdan bu kirkani halol pulingga oldingmi? Ha, albatta, men kun-tun ishladim. Ha, zo'r ekan. Hozircha hammasi yaxshi. Salom qurbaqajon, nima gap? Qani menga atab qo'yganingni hammasini chiqarchi. Qani boshladik. Men bu yerga ishlab o'zimga anchagina pul orttirib oldim. Shuning uchun men oshna mana buni olib qo'y, oilang uchun ishlatasan. Hammasi senga. Yo'q, rostdanmi? Oy, salom. Yo, nima gap? Bu senmi? Yo'q, men shunaqa tasqaramman. Oy, senga 15 yil qamoq jazosi berilgan. Xo'sh, oshna, mana buni olginda hammasini bosti qilgin. Qani ko'zimdan yo'qol iflos. Mayli oshna, sen bilan 50 yildan keyin ko'rishamiz. Men dahoman. Bu vobshe tupoy ekan. Men senga hech nima deyishim shart emas. Sen dahosan. Ta'rifga til ojiz. Mayli, men ozgina dam olmasam bo'lmaydi. Shoshmanglarchi. Ey, shoshma, bu yoqqa kel. Ey, 100% gapimga javob. U meni o'marmoqchi. Menga qara, faqat hech narsani o'g'irlama. Ey, menga qara, bu yoqqa kel, iflos jalab. Sen meni hech qachon ushlolmaysan. Ey, men senga yaxshilik qilgandim. Sen nimalar qilyapsan? Kiyilgan plavki. Ey, seni muammoing nimada? Sen boshqalarni o'margansan la'nati. Mana nasibangni ol. Ey, meni invertarimda ham hech narsa qolmadi. Ey, sen bedrockni qayerdan olding? Ey, bir soatdan beri orqangdan quvlab yuribman. Narsalarim qaytarib ber. Oy, nimalar qilyapsan? Sen menga aytyapsanmi? Ha, senga aytayapman. Nega sen uysizni o'maryapsan? Yo'q, sen meni noto'g'ri tushunding. U naborot meni o'mardi. Men rostini aytyapman. Men senga ishonmayman oshna. Qani ko'zimdan yo'qol. Ey, padaringga million ming la'nat. Men hech nimaga tushunmayapman. Ey, men bu kiyilgan plastikni hozir ko'ziga ko'rsataman. Buni hech kim ko'rmaydi ham, sezmaydi ham. Ey, bomj, qayerdasan? Jinursin, bu yerda yashaydimi? Bir kirib tekshirish kerak. Oy, shu yerdamisan? Tushunmadim. Bu yana nimasi bo'ldi? Uning sirli joyi bormi? Mayli, bir kirib ko'raylikchi. Voyda! Yo xudoyim, hozir nima bo'ldi? Yo tavba, bu qanday joy bo'ldi? Ey xudoyim, bugun sal qiyin kun bo'ldi. Bu ana kiyilgan plastik-ku. Bilin, bo'yvachcha ekan-ku. Ey, men seni bomj desam, sen importni bomj ekansan-ku. Ey, sen meni qayerdan topding? Men seni qayerdan kirib ketganingni ko'rdim, lekin menga qara, sen bo'yvachcha ekansan-ku. Ha, men boyman, men juda ham boyman. Ko'rib turibman, qayerdan senga buncha pul? Men ancha yillardan beri bechorani yoqib pul yig'ib yuriyman. Yig'ib mana shu darajagacha keldim mana. Ha, bu rejang puxta uylangan ekan. Ey, bularni olganda sen uysiz ham emassan. Grox sendan soliq olsa kerak. Grox faqat mendan bir dona olmos oladi. U o'ylaydiki men uysizman. Xo'sh, mana shuncha pul to'dalagan ekaning. Endi bu pullarni nima qilmoqchisan? Aholilar ichida faqat bitta men Groxning shartnomasi bilan tanishib chiqqanman. Shunday qilib men o'zimni nomzodimni ko'tarmoqchiman. Buncha pul bilan o'zingni nomingni bemalol ko'tarsang bo'ladi. Birinchi nomzod bu Groxning qanjiqlariga tegishli. Ulardan keyin sen o'zingni nomzodingni qo'ysang bo'ladi. Tushunarli. Demak, bu degani sen o'zingni zvanyangni ko'tarib olasan. Sen Groxga qancha ko'p pul beraversang, Grox bir kun kelib seni osib o'ldiradi. Ikkinchi o'ringa ko'tarilishga ham ulgurmaysan. Groxning laganbardorlari boshqa qishloqqa borib, aholini ichidan soliq yig'ib keladi Grox uchun. Qani hamma pullaringni menga chiqarib ber, zoti pas. Ekib qo'ygan gullaringdan o'rgildim. Keyingi safar ko'rmay. Ulardan tashqari boshqa zvanyalar ham bor. Ular o'zini soldatlar deyshadi. Ular Groxga umuman soliq to'lamaydi.
Ha, tushunarli. Demak, men imperiyaga qarab chiqishim kerak. Xo'sh, sen bu pullar bilan nima qilmoqchisan? Ajjin ursin, soliq mavsumi boshlandi. Ey, menga qarab 1-2 so'm berib tura olmaysanmi? Bir marta meni vurchat qila olmaysam, gap yo'q. Qani surdik bu yerdan. Ey, bu yerdan qanday chiqamiz? Shunchaki mana bu suvga sakra, qolganini keyin gaplashamiz. Mayli, qolganini keyin gaplashamiz. Omad senga.